Tarixda insoniyat turmush tarzini ostun-ustun qilib tashlashdi. Hozirgi koronavirusdan ko'ra ming barobar ko'proq g'ayrat ko'rsatgan kasalliklar davrlari ham mavjud. Har 100 yilda sayyorada pandemiya avj oladi degan nazariya mavjud. Aytish mumkinki, bu tasodif, ammo xronologik aniqlik tashvishga solmoqda. 1720-yildagi vabo, 1820-yildagi o'lat va 1920-yildagi ispan grippi bunga yaqqol misol bo'la oladi. Mantiqiy savol tug'iladi. Agar ushbu pandemiya qandaydir dahshatli kuch tomonidan sun'iy ravishda uyushtirilgan bo'lsa-chi? Ehtimol, yashirin tashkilotmi? Pandemiya sharoitida karantinda o'tirarkanmiz, bundan dahshatliroq kechgan jahon tarixidagi ikkinchi pandemiyani eslashga qaror qildik. 14. asr Yevropa. Juda bir g'alati davrlar bo'lgan. 1000 yil davomida o'rta asrlar davom etar va birdan ochlik, urush, o'lat va o'lim asri kirib kelgan edi. Qora o'lat hamma narsani o'zgartirib tashlagan kasallik edi. 14. asr Yevropa buyuk falokatlar asri bo'ldi. Insoniyat tarixidagi eng uzoq davom etgan urush va qirg'inbarot epidemiya davriga duch keldi. Qora o'lim. 1320-yildagi o'lat 25 million odamning hayotiga zomin bo'lgan. Yevropa aholisini 2 barobar kamaytirdi. Yevropada vabo oltin o'rda yerlarini kezib, Hindiston va Xitoydan kelgan. Qora o'lim barcha shaharlarni vayron qildi, chunki u havo orqali osonlik bilan yuqar edi. Keyingi avj esa 1348-yil dunyo aholisining deyarli yarmi taxminan 50 million kishini nobud qildi. Bu barcha jahon urushlaridan ham ko'prog'i edi. Bu tarixdagi ikkinchi o'lat pandemiyasi edi. Uning cho'qqisi 1346-yil, 1353-yillarda bo'lgan va takroran yana 19. asrgacha davom etgan. 10 millionlab odamlar ushbu kasallikning qurboniga aylandilar. Turli xil ma'lumotlarga ko'ra, Yevropa aholisining 30'dan 60%gacha ushbu kasallik tufayli vafot etgan. Epidemiya shaharlarga kambag'al mahallalardan kelgan. Bu yerda infeksiya yuqtirgan kalamushlar ko'p bo'lgan va yashin tezlikda tarqaldi. Bunga kemiruvchilarning odamlarga yaqinlashishiga olib keladigan sezilarli infeksiya tarqatuvchi hasharotlar ko'pligi sabab bo'lgan. 1420-yil Qora o'lat. Bir necha yil oldin qo'zatilgan, ya'ni 1406-yil vabo Pskovda qora o'lat paydo bo'ldi. Rossiya og'ir oqibat 1420-yilda qora o'lat epidemiyasini boshdan kechirdi. U juda issiq qishda boshlanib, qurg'oqchilik paytida davom etgan edi. 1424-yil vabo qamrab olingan hududga qarab, qora o'lat maksimal darajaga yetdi. Suzdal, Yaroslav, Rostov, Novgorod, Pskov, Vladimir viloyatlarida avj olib, insonlar azob chekdi. 1520-yil chechak. Bu qadimgi yilnomalarda qayd etilgan kasalliklardan biri. Hozirgi kunda ko'plab olimlar ushbu virus yaqin shahrdan kelgan va yuqtirishning birinchi holatlari tuyalardan kelgan degan fikrga qo'shiladilar. 4-8 asrlarda Osiyo mamlakatlariga chigal yuqumli kasallik tarqaldi. Ayniqsa Yaponiyaning demografik holatiga ta'sir ko'rsatdi. Ba'zi hududlarda aholining 70%gacha nobud bo'ldi. O'rta asrlarda virus Yevropaga tarqaldi va oddiy odamlar orasida tezda odat tusiga kirdi. Eski dunyoning deyarli har bir aholisi uchun bu kasallik 100 yil davom etgan. 1520-yillarda Yevropalik tadqiqotchilar va mustamlakachilar Amerikada birinchi marta chechak kasalligini yuqtirishdi. Ular olib kelgan virus bir zumda mahalliy aholining tayyorlanmagan immunitetiga zarba berdi. Butun tubjo amerikalik qabilalar yer yuzidan butunlay yo'q bo'lib ketishdi. 1620-yil vabo.
Shimoliy Afrikaning bir nechta shaharlarida keng tarqalgan. Asosiy o'chog'i Jazoir davlati bo'lib qolgan edi. 1620-yil va 1621-yillarga qadar 30 ming va 50 mingga yaqin aholisini yo'qotdi. Lekin kasallik 19-asrning 2-choragiga qadar muhim voqea bo'lib qoldi va keyinchalik yo'q bo'lib ketdi. 1720-yil Marsel vabosi. 17-asrning 20-yillarida butun Yevropa Marsel deb nomlangan o'pka epidemiyasini yuqtirdi. Kasallikning birinchi qurbonlari Marsel shahrida qayd etilgan. Ular 1720-yil 25-mayda shahar portiga kelgan Grand Saint Antoine savdo kemasi ekipajining a'zolari bo'lgan. Shifokorlar bu 6 kishi sifatsiz ovqatlanish natijasida vafot etgan deb o'ylagan. Ammo tez orada boshqa odamlar, shu jumladan bir nechta port ishchilari va ularning oilalari o'lishni boshlagan. Shahar hokimiyati vahima qo'zatmaslik uchun buni sir saqlashga harakat qildi. Ammo qurbonlar soni tez o'sib bordi. Bir oy ichida esa hukm chiqarildi. Bu vabo edi. Marsel shahri karantin zonasi deb e'lon qilindi. Kasallangan joy atrofida 2 metr balandlikdagi tosh devor qurilgan. Karantin rejimini buzilishi o'lim bilan jazolanardi. Vaziyat 1721-yilning oktyabrida yaxshilanishni boshladi, ammo o'sha vaqtga qadar Marsel vabosi 100 mingga yaqin odamning hayotiga zomin bo'ldi. 1820-yil vabo. 100 yildan so'ng insoniyat yana bir muammoga duch keldi. Vabo pandemiyasining birinchi turi. U Hindistonning Kalkutta shahri yaqinida boshlangan, ammo ko'p o'tmay Janubiy Sharqiy Osiyo, Sharqiy Afrika bo'ylab tarqalib, O'rta Yer dengizi bo'ylab Yevropaga yetib bordi. Pandemiya 100 mingdan odamlarni, hatto millionlab odamlarni o'ldirdi. Ular nihoyat kasallikning tarqalishini atigi 7 yil o'tib, 1824-yilda to'xtata olishdi. Bunga ajablanarli daraja sovuq sabab bo'lgan, deb taxmin qilinmoqda. Buning natijasida epidemiya ta'sir ko'rsatgan mamlakatlarning suv havzalarida vabo vibrionlari nobud bo'lgan. 1920-yil Ispaniya grippi. Ispaniya grippi yoki ispan grippi deb ataladi ham. Birinchi va ikkinchi jahon urushlarining birlashishiga qaragandan ko'proq odamlarning hayotiga zomin bo'ldi. 1919-yildan 1920-yilgacha 18 oy unga 550 millionga yaqin odam yuqtirildi. Bu sayyora aholisining 29.5%ini tashkil qilardi. Ispaniya epidemiyasi ehtimol insoniyat tarixidagi eng katta gripp pandemiyasi bo'lgan. Sayyora aholisining qariyb 30% ispanki bilan kasallangan. Epidemiya Birinchi jahon urushidan so'nggi oylarda boshlangan va qurbon bo'lganlar soni bo'yicha bu urush asoratlarini ham o'z soyasida qoldirgan edi. Barselonada har kuni 1200 kishi hayotdan ko'z yumardi. Alyaskadan Janubiy Afrikagacha bo'lgan joylarda butun qishloqlar yo'q bo'lib ketdi. Shuning uchun ispaniyaliklar grippga chalinganlar soni va o'lganlar soni bo'yicha ham butun insoniyat tarixidagi eng katta tarqalgan gripp deb pandemiyasini hisoblashadi. Bugungi kunga kelib bu so'nggi jiddiy epidemiya deb hisoblangan va eng xavfli bo'lib qolmoqda. 2020-yil koronavirus. Hozirgi vaqtda koronavirus kasalligi bo'yicha ilk holat 2019-yilning dekabrida Hubei viloyatining Wuhan shahrida joylashgan Huanan nomli hayvon va dengiz mahsulotlari bozoriga aloqador bo'lgan mahalliy aholi vakillaridan namoyon bo'lgan va ilk boshda koronavirus o'chog'i dengiz mahsulotlari degan fikr ilgari surilardi. Mazkur bozorda iste'mol uchun dengiz mahsulotlari, it go'shti, ilonlar va hatto ko'rshapalaklar ham sotilgan. Taxminlarga ko'ra, koronavirus hayvon organizmida mutatsiyaga uchragan, so'ngra insonga yuqqan va bu versiya noto'g'ri bo'lib chiqdi. Lekin kasallik belgilari zotiljam pnevmoniya bilan boshlanishiga ko'ra, uning yuqishi havo orqali amalga oshishi ma'lum bo'ldi. Koronavirus infeksiyasi havo tomchi, maishiy kontakt yo'l bilan yuqadi deyilmoqda. Xitoyning Wuhan viloyatida vafot etgan bemorda buyrak faoliyati buzilishi va boshqa ichki a'zolar zararlanishini kuzatilgan. Shu bugungacha ushbu koronavirusdan saqlanish uchun biror bir vaksina yoki antivirus preparat o'ylab topilmadi.
Chunki ushbu virusning zaif yerlari hali to'liq o'rganilmadi. Bugungi kunga kelib esa dunyo bo'yicha kasallanganlar soni 3,747,301 tani tashkil etmoqda. Vafot etganlar soni esa 258,962 taga va eng quvonarlisi sog'ayganlar soni 1,250,602 taga yetdi va bu yaxshi ko'rsatkich albatta. Zero har qanday epidemiologik xarakterga ega bo'lgan virus juda tez tarqalish bilan birgalikda juda tez so'nadi ham. Epidemiyaning avj nuqtasi ortiq qolgandan so'ng ma'lum vaqt o'tib virusning atvori o'zgaradi va odamlarda ham unga moyillik kamayadi. Alloh taolo barcha insonlarni va xususan yurtimiz aholisini o'z hifzu himoyasida asrashini so'ragan holda sizlar bilan keyingi videolarimiz qadar xayrlashamiz. Sizlar bilan esa Baker Baltazar bo'ldi. Videoga like bosishni, yangiliklardan xabardor bo'lib turishingiz uchun qo'ng'iroqcha tugmasini bosishni unutmang. Fikrlaringizni esa kommentariyada kutib qolamiz.